ichki ishlar bo'ladimi, prokuratura, hokim kim? Aga, vakolatim bor meni. Mashinani buzishga haqqim bor. Shunday ossaman, men boshqa hech qanday gapim yo'q. Agar qonun doirasida ish qilamiz degan bo'lsa, yashiga. O'zimi, masalan, bu meni mulkim, ichiga chiqardi 5 yarim milliardlik mulk turibdi. Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Hozir mana karantin davri bo'lsa-da, hamma karantinga rioya qilyapti. Biz ham shu qatorda rioya qilyapmiz. Mana hozir Oltinko'l tumanidan sizga murojaat yo'llayapmiz. Oltinko'l tumanida bir qancha bo'lib o'tayotgan shu noqonuniy ishlarga o'zimni ko'pchiligi o'zimni tortganligi uchun men sizga murojaat yo'llamoqchiman. Murojaat yo'llashimning asosiy sababi necha yillardan beri faoliyat yurgizayotgan Oltinko'l tuman nasliy paranda MCJ'ga tegishli bo'lgan yerlarini yer maydonlarini noqonuniy tortib olib qo'yishganligi, bu narsaga meni jalb qilganligini, buni olib Robiya Nurlik fermer xo'jaligi, dehqon fermer xo'jaligiga berishganligiga men guvoh bo'ldim. Bu yuz berishi birinchi marta Oltinko'l tuman hokimi hech qanday ogohlantirishsiz yoki bir ularni chaqirib plan bajarmading yo boshqa demasdan turib, o'zidan o'zi hech qanday bir hujjatsiz o'zidan o'zi yerda tortib olib qo'yishdi. Olib qo'ygandan keyin bular nasliy parandani yuristlari, bir vakillari shug'ullandida, prokuror orqali protest kirgizishdida, olingan qarorni bekor qildi. Ana undan keyin bu ish bo'yicha nasliy parandaga nisbatan Robiya Nurlik fermer xo'jaligini rahbari deb tanishtirardi o'zini Umarov Sayfiddin degan aka. Meni ishchi qilib yolladi o'zingiz. Siz kimsiz opa, men qarang. O'rab olgani. Ho, siz kimsiz? Qanday bo'lsangiz, men ham shunday ashfermer. Siz kim bo'lsangiz, men ham ashfermerga ashimi. Ish yurituvchi. Qachondan boshlab ish yurituvchisiz? Tashkil topgandan boshlab. Ismingiz nima? Gulnoza. Familiyangiz? Ahmedova. Ko'p va'dalar berdi. Birga ishlaymiz dedi, yuritamiz dedi, yurgizamiz dedi. Hamma narsani xullas kalom kuchyong'oqqa to'ldirib meni qo'ynimni. Juda ham ko'p va'dalarni berdi. Bunga bosh bo'lishib tuman hokimligi o'rinbosari, qishloq xo'jalik o'rinbosari Iqbol aka bor, Bunyod aka bo'ldi. Tuman yer kadastri Baxtiyor Hojiyev bo'ldi. Bular hammasi birgalikda meni chaqirishdi-da, viloyat hokimligiga borishimni tayinladi. Avamjon, aytinglar, kelsin hokim bizga bugun muammoni hal qilib bersin. Bo'lmasa viloyat hokimiga boraman meni. Boring, tayinlagandan keyin men 3 marta viloyat hokimligiga bordim. Viloyat hokimligiga borganimdan keyin viloyat hokimligi xullas kalom yerda qonuniy qilib hal qilish ber dedi. Beringlar yerga muhtoj bo'lsa dedi. Lekin viloyat hokimi qonuniy degan chog'da ham bizi Oltinko'l tuman yana noqonuniy ishlar bilan shug'ullanishdi. Qachonki sudga ariza beradi, ariza chiqaradi, ajrim bo'ladi, MCS boshqa majburiy xizmat kelib turib, MCS so'z ochishi mumkin, biz ochib bermasak shunday. Tender jarayoniga qo'ydi, yerlarni olib tenderga qo'ydi. Tender jarayonlarida endi aslida o'zi haqiqat yuzasidan gapirsam, tender jarayoni o'zi aslida noqonuniy bo'ldi. Tender jarayonida hamma inson gazetaga e'lon berilgandan keyin qatnashishga 100% haqli. Lekin bular unaqa qilmadi-da, hech kimni hujjatini olmadi. O'zlaridan tayinladi. O'zini qo'l ostidagi ishchisi Abdurahmonov Dilshodbek degan yigitni, ikkinchisi o'zi bilan doim birga yuradigan Qodirov Muroddiljon degan yigitni hujjatlari, Umarov Asilbek deb o'sha firmani rahbarining nomiga olingandi. Shu 3 ta hujjatni men o'zim tayyorladim. Tenderdan orqali yutib olishibdi mana, Sayfiddinga ketdim. Yutib tender olib. Yo'q, biz tenderni ham bilmayman men, misol uchun. Men ogohlantirishdan mana Baxtiyor aka pochta orqali yuborilgan deyapti hokim tomonidan, lekin men xatam kelgan yo'q. Qanaqa qilib bitta odamga tender, qaysi qonun bilan aka? Misol uchun, meni mulkim, masalan, meni o'rnimga o'zlarini qo'yib ko'ringlar. Hech qanaqa balg' yetmasdan, texnikalar ham boshqalarning nomida bo'lgan. Ikkita firma bo'lsa tenderdan yutib olish uchun boshqa firmadagi molxonlarni hamma narsani bitta firmaga jamlashdi birgalikda. Chunki bu yerda tuman hokimligini shu ayrim mutasaddi rahbarlari bilan til biriktirib ish qilindi bu joyda. Shuni hisobiga hozir bular yutib chiqdi. Aslida tender o'zi noqonuniy bo'lgan. Men mana hozir karantin paytida biz O'zbekistonimizda xudo xolasa qonun har doim ustuvor deyilgan. Qonunga bo'ysunmasdan hech kim haqqi, lekin Oltinko'l tumanidagilar ayrim yuridik shaxslarmi, mansabdor shaxslarmi, ayrim o'z mansabidan foydalanib qonundan chetlab ishlayapti. Yo'l masalasi sudga chiqib hal qilishdi. Bu masala hech kim haqqi yo'q bunga. Mana Baxtiyor aka ham qonunni o'zingiz bilasiz. Imkon darajasida shu
qonunda bizga nima deydi bir tepaga chiqarib berishingizni so'rayman, ro'yobga chiqarib berishingizni so'rayman. Men shu bo'yicha sizga murojaat qilyapman. Imkon darajasida o'zini naslli parrandani o'ziga yerda qaytarib, oberishda yordam berishingizni so'rayman. Chunki ular noqonuniy ish qilishgan. Qonuniy ish qilishganda ular bu darajada bo'lmasdi. Hattoki ichki ishlar bo'lib, hamma narsa eshiklariga chor oldirishib, hamma narsasini talon-toroj qilib, Robiya Nurli fermer xo'jaligi o'z boshimchalik bilan o'zini fermasiga olib kirib ketib, yashirib qo'ydi o'sha narsani. O'zingiz bilasiz. Menga xonaga dedi. Yo'q, tomonidan. Yo'q, to'xtalib, bekor buzyapsan, aytib qo'y. Uyingizga to'rasiz. Natora qilyapsiz hozir. O'zingiz chiqa beramiz. Sizatsiz, Batar aka. Noqonuniy qurilmada siz ruxsat beryapsizmi? Shu yapizdan keyin turursiz. Otamandan o'chash. Borazan. Ashaklar mana noqonuniy qurilmada buzyapti. Ochib turinglar, yana asab qo'yamanmi? Ochib. Yana shu. Bu og'ir aka aytinglar. Yo, nariga qo'y, nariga chiqor, chiqor. Bu narsa mo'l. Akbar, yaxshi. Mana hozir buzishyapti, noqonuniy qurilma deb. Yana bir masala, mana nasli parrandanikini o'sha paytida biz ko'rganmiz, haqiqatda rasmlarini olishgan, ishchi guruh borib tekshirilgan u joyda, tekshirilganda haqiqatda paxtasi bo'lgan, u yerda olinishdan oldin g'alla ekilgan, paxta ekilgan, mana ko'tarsa ham, masalan, don kombinatdan yoki paxta kombinatdan ko'tarsa ham, o'shalarda o'sha yilgisi plani to'lgan chiqqan. Bo'lgan chiqsa-da, lekin til biriktirishib hammasi oldi. Siz borib planni bilmaymi, kerak bo'lsa sotib olib yurib bajardimmi? Gapirmang u narsani. Bilmaganingizdagi ahamiyatli jihati 2019-yil yanvar oyini oxirlariga tender uyushtirilgan bo'lgan. 2020-yil tender uyushtirilgan bo'lganda, yanvar oyida 30-yanvar oyida mana barcha tuman hokimlari, o'rinbosarlar hammasi o'qishda bo'lgan. O'qishda bo'lib turib fevral oyiga o'tib turib 5-fevralda tender bo'lyapti. Hech qanaqa e'lonsiz, bir gazetaga bermasdan yoki ogohlantirishsiz qoldirildi tenderlar deb qishloq xo'jalik ogohlantirish bermasdan turib tender o'tkizdi. Tender o'tkizdi, 5-fevral kuni tender o'tkizdi. Lekin 30-yanvar kuni orqa chislo bilan qaror chiqarib beryapti. Bu qanday nohaqlik? Kim qaraydi bizni Oltinko'l tumanida shuncha bo'lib, oddiy bitta fermerda shuncha odamlardan agar qancha bo'lsa jalba muammo. Kim qaraydi bunday noqonuniy bo'layotgan narsalarga? Nimaga tumanimizda bunchalar noqonuniy ishlar ko'p bo'ladi? Bizga shu ishlarimizda oydinlik kiritib, iloji bo'lsa o'zingizni ishchi guruhingizni bersangizda, shu ishlarni o'zlari o'rganib bersa, biz juda ham xursand bo'lardik.